Assalomu alaykum. Bizni uzoq yaqindan kuzatib turayotgan akalar, ukalar, YouTube chorva ishqibozlari. Bugun mana hafta kuniga dushanba, 2025-yil. Sanamiz 29-sentyabr. Farg'ona viloyati Bo'ydi tumani. O'zimiz xonadondan akalar. Ikki bosh, bitta rossiyskiy, bitta Golishti Frez pul variantidan Qur'onchilarimiz bor edi, o'shalarni sizlarga qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Malal kelmasa bittadan like tugmachalarini bosib, kanalga yangi obuna bo'lib qo'yinglar. Albatta kommentariya izohlarni qoldiringlar akalar. Kommentariyaga izohlarni qoldiringlar. Akalar, beli beldor variantidan keldi mana. Novvosga o'xshaydi akalar. Semiz full pul variantidan akalar. Bunaqasi kamdan kam bo'ladi. Beldor Golishtinimiz. Narxlar вообще yengil. Распродаж bo'lib yotibdi akalar narxlar. Narxlar keskin tushmoqda. Bellarni qaranglar akalar. Pul deydi. Salkam yani 2 choy yaxshilab yedirib baqsalang akalar. Beliga tuxum cheksa ham aqa-baqa tushib ketmaydi bo'lib qoladi. Qaranglar akalar bellarni, beldorligini. Buni bo'ylari 1.40 orqasi, 1.37 oldi chiqdi akalar. To'rt yetiladi bizda. Kichkina mol bas mana. O'zlaring ko'rib baholang beringlar. Kallalar ranglarini qaranglar akalar, kep qo'ygan u. Chiroylisidan keldi. Shoshilasizlar. Bu rossiyskiymiz. Toza cho'rni piyostra. Toza zotga olaman degan akalar uchun zo'rlari keldi. So'skalar uzun-uzun, oq yo'lim variantlarda. Bunaqasi kamdan kam bo'ladi akalar, shoshilasizlar. Yedishtilari, joniga sog'ligi, hamma yo'qlari garantiyalari bor. O'zlang baholang berib akalar. Kuyush qilib chaynalib turibdi. Mol sog'lom 100%. Bemalol uylarga olib borib sinab olaverasizlar. Narxlari yengil akalar. Oldidan ko'rinishini ham bir ko'rsatib beramiz sizlarga. Oldidan ko'rinishi variantida. Zo'rlar akalar, shoxlari kichkina, yosh bo'lsin degan obunachilar uchun narx вообще yengil. Galishini qaranglar akalar. Gapiravermagan xolos u. Ranglari tozasida. Вообще zo'r mollar. Bunaqasi kamdan kam bo'ladi, obunachilar. Mashalloh deb ketinglar akalar kommentariyaga. Bunaqa mollar kam-kam bo'ladi. Bu Golishtinimiz narxiga keladigan bo'lsak, 30 million so'm. Narxi yengil. 30 million so'm vodiy bo'ylab dastlabkalari kelishilgan holatda bo'laveradi. Zo'rdan keldi mana. Ko'chat so'ragan akalar uchun Golishtin Frez. Вообще zo'r. 30 million so'm ozgina hayron qilib beramiz. Dastlabkalar kelishilgan holatda ketaveradi. Bu rossiyskiyimiz 25 million so'm, buni ham hayron qilib beramiz. Dastlabkida akalar muammo bo'lmaydi, xudo xolasa. Zo'rdan cho'rni piyostra kerak degan akalar uchun cho'rni piyostra, Golishtin Frezdan kerak deganlar uchun Golishtin Frez. Tanlab o'zlaring olaverasizlar. Narxlari Golishtin 30 million, bu rossiyskiyimiz 25 million so'm. Xayri bor. Nomerlar qo'yib qo'yaylik. 88 kodi bilan 205 47 00 raqamiga aloqaga chiqsalar, bemalol kelishilib olinaveradi. Mollar вообще zo'rdan keldi. Shoshilasizlar akalar. Hammalangga rahmat, chorvalarga omad. Bunaqa mollar hammalarning uyida ko'p-ko'pdan bo'lsin, xudo xolasa. Biz niyat qilamiz. Baholang beraveringlar. Hammaga rahmat.